Bugungi videoda men Minecraft мир iga bir nechta horror modlarni qo'shdim va ular meni video davomida juda ham ko'p qo'rqitishdi. Endi esa bu yog'ini video davomida ko'rib borishinglar mumkin. Videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Boshlandi. Tudut, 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 tudut. Ovozlarni to'g'irlab. Tut, tudut, tut, tudut, tut, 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 tudut, tut, tut. Qachon boshlanadi endi bu? A few moments later. Yo, what the fuck? O'tirmayapti-ku. Yo, what the? Hammalarga salom, bolalar. Har doimgidek Frozen skinimga e'tibor bermanglar. Bu meni yangi skinim. Buni уже Telegramdagilar bildi. O'shaning uchun Telegramga o'tib qo'yinglar. Короче, bola, bugungi videoda biz Minecraft o'ynaymiz doimgidek. Bugun biz Minecraftda yolg'iz emasmiz, biz bilan bir to'da nigerlar bor. Qanaqa nigerlar desanglar, man Minecraft мир ga horror mod qo'shdim. Video davomida ko'rib borishinglar mumkin. Minecraft ozgina qotyapti. Ko'ryapsizlarmi? Qimirlayapti mana bu. What, bu meni shaderim. Ah, what the fuck? Boshim burilmayapti. Bu meni shaderim. Daraxt chopamiz. Chopil, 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 tezlash. Biza, короче, bola, tezroq kuchayib nimadirlar qilishimiz kerak. Nimadirlar qilmasak, bizani emizib ketishadi. O, bola, qarang, shaderimni qaranglar. Shaderim, bu mani shaderimda. Agar kerak bo'lsa, если что, Telegram kanalimda bo'ladi. Bu video homiysi Telegram kanalimiz. O'shaning uchun Telegram kanalni reklama qilaveraman, xafa bo'lmaysizlar. Telegram kanaliga obuna bo'lishinglar kerak, bolalar. Chunki spoilerlar tashlanib turadi. Ana yo'llarda qora narsalar ko'rinib ketyapti. Unga e'tibor bermanglar. Mana telefonim uncha kuchli emas, o'shaning uchun shaderni ko'tara olmayapti. Aytgancha, man, bola, telefonda o'ynayman. Kimdirlar yozyapti, kompyuterda o'ynaysizmi deb. Man telefonda o'ynayman. Ah, hop. Bizga yotoq kerak bo'ladi. Bizga yotoq обязательно kerak bo'ladi. Bizada уже yotoq tayyor, bolalar. Biza nima g'amimiz bor yana? Nima kerak bizga yana? Nima? Bu yoqqa keyin nima qochyapsan? Hop. Bizada go'sht muammosi ham hal уже. Pulni o'ldirib tashlayman. E? E? What? Ko'rdinglarmi, bolalar? Nima edi u? Ha, ko'rdinglarmi? Aytdim man sizlarga, negrlar o'ynaydi bugun biza bilan dedim. Sizlar ishonmadinglar. Negrlar, ana ko'rdinglarmi bu? Astrumdan tarqaganlar. Uzr. Xullas, negrlar qanaqadir. Xullas, biz omon qolishimiz kerak mana shulardan. Yaxshi xabar, bizada ovqat VIP. Chunki deganda mana bu yerda narsalar ko'p ekan. Ish deydigan narsalar. Bitta tovuqni uraman ya. What the Ana bo'ldi. Нормальный. What the? Oh, what? Sigirni urganimda chiqyapti, bolalar, ko'rdinglarmi? Urib yubordim. Jonini obordim, ko'rdinglarmi? Bitta urib yubordim. Qo'rqib ketdi, chachib tashlayman u. Tuya. Tuyami endi shunda bu? Oh, what the whoa, what? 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 Nima bo'lyapti? What? What? Dirilyapti. What? What? Qanaqa bola? Chiqaryapti tepaga. Biz nima qilamiz? Clap along if you feel. What the fuck? Yo'qolib ketdi. Biza omon qoldik. Yo, men shuncha qozgan daraxtimni yana qo'yib tashladim. Ko'rdinglarmi? Biz uzun uzun negrlar bilan aralashib yuribmiz. Okey. Ana, negr. Yoniga boramizmi? E, yo'qolib ketdi. He he he, bizdan qo'rqdi-da bolalar. Ye, nima deyapti? Biz kuchimiz u, вообще дух vagonmiz edi. Вообще yo'q biz. Xullas, biza versak yasamasak hech qachon rivojlana olmaymiz. O'shaning uchun versak yasaymiz. Xullas, bizaga daraxt kerak. Nima daraxtli joydan ketib qoldim o'zim, a? Mana daraxt. Ko'ryapsanmi, bola, Minecraft qotib-qotib ketyapti. Horror modni telefoni ko'tara olmayapti. Va, bola, hozir meni chaqirib qolishdi. O'shaning uchun. Ketishga majbur bo'ldim. Но lekin kech tushibdi qaytgunimcha. Tezroq yotoq yasash kerak. Yotoq yasab, biraz uxlab olamiz. Bizadan nima ketdi? Shuni yotib, shuni uxlab olamiz. Hi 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 hi. Vato, xayrli tong, obunachilar. Yotoqni olamiz. Xullas, atrof judayam go'zal. Biza birinchi kunni yashab o'tdik. Birinchi kuni hammasi нормальный, чёткий, hammasi joyida. Bir bitta ikkita muammolarni nazarda tutmaganda hammasi joyida. Tushib ketdim, uydan chiqolmadim. Ну, yaxshisi, верстак shu yerda turgani ma'qul, chunki biza hozir tosh qaziymiz. Voy, qornim och qolibdi. Hozircha chidasa bo'ladi, uncha maxluqlar ko'rinmayapti. Hali biror marta ham o'lmadik. Bu judayam yaxshi degani. Olla, biza toshli кирка, toshli bolta или pechka. Bizga pechka hozir judayam kerak. Chunki qornimiz och. Ko'mir topishga harakat qilamiz. Aytgancha, bolalar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosish esdan chiqmasin. Chunki bu video agar sizlarga yoqsa, ikkinchi qismini ham chiqarishga harakat qilaman. Xo'p, bilaman, ancha payt yo'q bo'lib ketdim. Buning uchun uzr so'rayman. O'qish, ish, hamma balo-battarlar. 100 ta fak video yaqinda chiqishiga javob bera olmayman, lekin 100 ta fak video olishim kerak. Ну, bolalar, shaderga qaranglar, baho beringlar. Shaderga просто baho beringlar, просто. Biza hop yana sayohatga ketamiz. Mana bu qo'yni bolasi yoqimtoygina. O'ldirmaymiz buni. Bolalar, videoga like bosib o'tiringlar. Esingizdan chiqmasin, men sizlarga eslatib o'tiraman. Wow, ko'mir, ko'mir. Mana ko'mir. Bizda уже ko'mir bor. Hop. Okey. Bizaga ovqat judayam kerak. Nimaga shu "bizaga" degan so'zni ko'p ishlatyapman-da? E'tibor bermay. What the Ortinay babaji. Babaji. Tepaga chiq! What the fuck? Tepaga. Onasini qo'rqitib yubordi, bolalar. What the fuck? Ketdimi? Yo'q, ketmadi hali ham. Personajimni qaranglar, dublyajini. Lekin bola, rostdan нереальный qo'rqib ketdim. Qani? What? Tushib ketdi. What the? Bola, personajim dirillayapti уже. Bola, короче, biza o'ldik. Bu yomon, biz o'ldik. Narsalarimizni yo'qotdik. Yotog'imiz bor edi, biz shuncha kuchaygan edik. Ну, kuchaymadik-ku. Ну, lekin нормальный edi. O'ldik. What the? Ana bizani joy. Yomon vahima kechman. Ну, bola, нереальный qo'rqib ketdim bor, rostdan hozir. Ana u nima desa bo'ladi, telefonni orqasidan shuni qo'yib bitta urganim, sakrab chiqib ketsa bo'ladimi? Voy deb. What? Ha, biza житель larni o'ldirmaymiz. Ha, mana bular bizga kerak bo'ladi, chunki qornimiz och bo'lib qoladi, bu aniq. Okey, bolalar, biza уже mana bu golemni o'ldirishga o'tsak ham bo'ladi. Golem, bizada xafa bo'lma, братишка. Biza seni o'ldirishga majburmiz. Biz majburmiz, просто так majburmiz. Bizada xafa bo'lmagin. Iltimos. Ana. What the- Yo'q, bola, kech tushyapti уже. Mana bu sigirlarni urishga qo'rqib qoldim. Ota, keldi, keldi, bola keldi. Uyga kirib oldi. Yo, eshikni ochib oldi. What the fuck? Eshikni ochib yubordim. Dirillashini qaranglar. Ha, uxlaylik, endi bor yo'qolgan. Yo'q. Ha, eshikni yop. What? Eshikni yop. Bu Zaynab qordi lekin. Ana. Bu qanday uxladik hozir bilmadim. Atrofda monster anuvisi bo'lmadimi? Monster bor atrofda deb uxlatma. What the fuck? Ketmabdi, bola, ketmabdi. Bu meni o'ldirmaguncha ketmaydi. Qani, ke, qani? Ke. Basharingni yoraman, ke. Ketdi, nihoyat ketdi. Qayerda bo'lsa ham ketdi. Hop, biza uy qurishimiz kerak edi. Asl maqsadimiz shu edi. Uy qurgim kelmayapti meni. Bola, man uyda yaqinroqdan qurmoqchiman, qishloq yaqinroq joydan qurmoqchiman. Misol uchun, mana shu yerlar tekiskina va ну, o'rmonga ham yaqinroq или qishloqqa ham yaqinroq. What the fuck? Ana uni qaranglar, bolalar. Og'zi kattaligi. Biz anchagina non yeyishimiz kerak. Nima edi? Nima? What? What the fuck? Buni qaranglar, bolalar. Buni qaranglar. Va akrep. Onang. Men o'shani topaman. Братан, когда головы? Bitta rasmga tushaylik. Bitta rasmga tushaylik. Yo'q, yo'q. What? What? Atrof. Atrofga nima bo'ldi? Qani? Qani anu? Ё-моё. What the Ko'zimni anusini зрения sini past qilib qo'ydi. Ani ko'rish qobiliyatimni yo'qotib qo'ydi. O'zi qani? Ani yo'q, u boshqa narsa ekan. Menimcha, ну да, modlarni ko'rdik. Ana bitta neger yuribdi. Modlar yo'q. Personajimni xo'rlab tashlashdi bular. Короче, bola, video yoqgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni esinglardan chiqarmanglar. Chunki bizning maqsadimiz hozircha 5000 ta obunachi. Shu 5000 ta obunachi chiqishga yordam berib olinglar. Вообще qiynalib ketdim. Xullas, modlarni ko'rdik. Modlar juda ham чёткий, modlar 1.17.41.01 versiya uchun modlar 100% ishlaydi. Men o'zim tekshirib ko'rdim. Ayniqsa anavi nima edi, atrofni ko'zimni qop-qora qilib qo'yadigan mod bor, o'sha вообще zo'r ekan. Tishlari katta mod. Bu modlarni agar sizlar ham o'ynamoqchi bo'lsanglar, mana Telegram kanalimga o'tib qo'yinglar. Telegram kanalimiz yo'q. Telegram kanalimiz obunachilari 25 ta bo'lishi bilan, hozir Telegram kanalimiz obunachilari soni 10 ta. O'shanga o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. 25 ta bo'lishi bilan, what the fuck, yana keldi anavi. Xayrlashib olay. Telegram kanalimiz obunachilari 25 ta bo'lishi bilan mana shu modlarni tashlab qo'yaman. Horror modlarni, shader kerak bo'lsa, o'sha shaderni ham tashlayman. 25 ta obunachi или hammasini tashlayman. Всё, bolalar, video yoqgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman va skinimga baho beringlar. Aytgancha, skinim zo'rmi? He he he. Bu uchun Gizjonga rahmat deb Telegram kanalimda aytgandim. Xullas, Telegram kanalga o'tinglar. Xayr. Yo, lekin rostdan xo'rlab tashlashdi meni, xo'rlab.